Surgundagi Uyg'ur faoliyatchi Abduvali Ayubning akasining turmada ekanligi oshkorlandi. Sharqiy Turkistonda tutqun avjiga chiqqan 2017 yildan buyon oilasidagilar bilan hech aloqa qila olmagan Abduvali Ayubning akasi Erkin Ayub va singlisi Sajida Ayubning 3 yillik vaqtdan buyon Xitoyning atalmish tarbiyalash nomidagi yig'ilish lagerlarida tutib turilayotganligi o'tirg'i chiqdi. 1987 yılı Şinjan Üniversitesini bitirgan Erkin Ayubning o'z yurti bo'lgan Qashqarning To'qqizliq noyasida hukumat xodim bo'lib ishlayotgan yerda tutib ketilganligi bildirildi. İşğalchi Xitoy tarafidan tutuq buyrug'i chiqarilgan Anqara Universiteti o'qituvchisi Erkin Ahmad, Yangichoq gazeti muxbiri Berkay Bekeshga Sharqiy Turkistonda butun dunyoning ko'z oldida yuz berayotgan irqiy qirg'inchilikni tunishtirdi. U ziyoratda Uyg'urlarning organlarining halol organ deyilib boy arablarga sotilganligini aytdi. U lagerlardagi Uyg'urlar qo'llariga koyza, putlariga kishan selingan holatda Xitoyning ichki qismlariga yetkildi. Xalqaro taratqularda halol organ tijorati deb arab davlatlaridagi boylarga Sharqiy Turkistonlikning organlarining sotilganligiga doir xabarlarni ko'ryapmiz. Sharqiy Turkiston tarixida tunji qatim xalqni butunlay yo'q qilishni maqsad qilgan bir irqiy qirg'inchilik siyosiy ekanligini aniq ayta olamiz dedi. Xitoy uchun josuslik qilganligini e'tirof qilgan Wang William Lijiang Xitoyning chet eldagi mudohila harakatlarini qanday qilib bordiganligi haqida Avstraliya istixborot tashkilotiga uchur berdi va panohlik iltimos qildi. Wangning Xitoyning yuqori darajali harbiy istixborot xodimlarining Hong Kong, Tayvan va Avstraliyaga siyosiy mudohila qilish uchun mablag' bilan ta'minlash harakatini qanday qilib borganligi haqida Avstraliya bexatarlik va istixborot tashkilotiga ma'lumot berganligi ilgari surildi. Avstraliya taratqullarining xabar qilishicha, Wang Avstraliya doiralariga ma'lumot bergandan keyin siyosiy panohlik tilamoqchi bo'lgan. Xitoy bilan Avstraliya orasida Xitoyning Janubiy Xitoy dengizidagi faoliyatlardan keyin boshlangan bir-biriga qarshi bayonotlar sababli ikki davlat munosabatini uzundan buyon sovuq deb qaralib kelmoqda. Amerika Federatsiya Xabarlashma Komiteti bexatarlik tahdidi sababli ikki Xitoy shirkatining uskunalarini sotib olishga qarta davlat mablag'ini uzdi. Bu haqda Reuters ilib borgan Federatsiya Xabarlashma Komiteti Amerika telegraf shirkatlarining davlat yordami orqali Huawei, Zhongsheng shirkatlaridan mal sotib olishini bexatarlik tahdidi sababli cheklash qarori chiqardi. Komitetning Amerika shirkatlari bundan burun Huawei va Zhongshengdan olgan uskunalarini qo'ldan chiqarishi kerakmi yo'q degan temada baholash ilib borganligi bildirildi. Zhongsheng shirkati bu haqda ifoda bildirmadi. Huawei doiralari bo'lsa, bu qarorning qonunsiz ekanligini, uskunlarning bexatarlik tahdidi shakllantirganligi haqida dalil yo'qligini ta'kidladi. Xalqaro kechirim tashkiloti e'lon qilgan eng yangi bayonotda aytilishicha, Eronda benzin bahosining o'stirilishiga qarshi namoyishlarda oz deganda 115 kishi o'lgan. Bayonotda elishini davomlashtirayotgan ishonchli ma'lumotlarga asoslanganda Eronda soqchilar oz deganda 115 namoyishchini qonunsiz o'ldirgan. Amaliy sonning bundan yuqori ekanligiga ishonamiz va tekshirishni davomlashtiryapmiz. Davlatlarning Eron doiralarining mas'uliyatini surishti qilishga chaqiramiz deyildi.